Mana qarshimizda turganimiz mana bu anakonda laqabli zot nima? Anakonda o'zi. Zot ham anakonda. Urushqoq. It. Mana ko'rib turganingizdek mana panada yotibdi dam olib. Kechqurun qo'yasizlarmi? Kechqurunlar mana qo'rani qo'riqlaydi. Mana bu yerda uni jiyanim endi bu. Jiyan. Mana jiyanim uni laqabi Rainbow ekan. Men bunga Zakar deb nom berganman. Men uchun Zakar, boshqalarga Rembo. Rembo. Rembo, Rembo. Mana bu tomonga bitta qarab qo'yana Rembo bu. Kichkigan paytimiz juda kichkina edi mana. Hozir ancha katta bo'lib qopti. Mana endi bu tomonda u narsami? Yo'q, bu boshqa kichik. O'qish degan kichikdi balasi. Bu o'qish degan kichikdi balasi ekan. Bu ayol ha? Bu ayol kichik, endi bu ishiga vazifasi nima, bu nima qiladi? Ha? Nima ish qiladi? Qo'riqlaydi. Shu kunduz kunlarin qo'riqlaydi. Parda ham erkak kuchukka. Erkak kuchukka par deyman. Erkak kuchukka. Mana ko'rib turganingiz qo'rviqir tog'lar. Mana bo'lgan sari mana balandlashib boryapmiz. Go'zalligini ko'rib turibsiz. Mana go'zalligidan mana hamma joylar mana yashnab yotibdi, yam yashil. Mana buni orqasi bu mana Tojikiston davlati, buni orqasi uzoqlarda ana baland qorli cho'qqilar ko'rinyapti, mana tog'lar. Mana shu yerlarda ko'rib turganingizdek o'zlashtirilgan cho'ponlar mol boqadi, qo'y boqadi. Mana bu yerda yana o'zlari uchun qo'shimcha yana boyagidek ari uyalari. Hozir mana kelishda bu tomonda ham mana ari uyalarini ko'rishingiz mumkin. Ya'ni o'zlariga sharoit qilib olganlar. Sayohatimiz davom etyapti. Mana bu sayohatimizda hozir biz mollarimizni ko'rgan tur, ko'rish arafasida turibmiz. Ya'ni keng yaylov bo'lib tarqalib ketgan. Cho'pon bilan birga qo'shilib hozir shularni borib ko'ramiz. 3 oy o'tdi, uni qanday o'zgarganligini bilamiz hozir. Mana bu yerda ko'rib turganingizdek mana mollar o'tda yotibdi. Bu yon bu tomonda hozir ko'rsatganimdek mana asalar uyalari. Ko'rib turganingizdek mana bu tomonda ham mana mol orqa tarafida asalar uyalarini ko'rishingiz mumkin. Orqa tomonda esa mana baland tog'lar. Ko'rib turganingizdek mana go'zalligidan go'zal mana Sharq sabzi keng tog'lari. Qancha yurganingiz sari yana ham baland qirga chiqdingiz, yana baland joylar ko'rgisi keladi. Mana sizlarga ham shu joylarga kelishni tavsiya qilaman. Mana bizni mol tani bo'lmas darajasiga mana o'zgarib ketibdi. Kichkinagina bir ho'kizcha olib keluvdi, mana 3 oy deganga mana qop qora bo'lib tulab tani bo'lmas ahvolga kelib qolgan. Choxi juda ham uzun. Lekin hali 2 ham kirgan, 2 ga ham kirgan ho'kiz emas bu. Ana endi qolganlarini ko'ramiz. Ana qarshimizda turgani mana bu bizda mana ho'kizcha. Ancha oradan 3 oy o'tdi, mana ancha katta bo'lib o'zgarib ketibdi, to'g'risi tanimadim. Ho'kizni ko'rib turib hali bir narsa esimga tushib ketdi. Oxirgi marta Wilder bilan Tyson Fury jangiga sharhlovchi bir gap aytib qoldi. Ya'ni Tyson Fury shunaqa endi chala tug'ilgan ekan, kichkina tug'ilgan ekanda otasi aytgan ekan. Qo'limda ushlab turib shu bolani yashab ketishi buni haqiqiy jangchiligidan dalolat degan ekan. Mana shu ho'kizda ham bir hafta bu tug'ilganiga, bir hafta bo'lganidan 1-aprel kuni tug'iluvdi, mana 7-aprel kuni mana shu yerga olib kelganman. 30 km masofani kichkinagina buzoqcha bosib o'tib keluvdi. Mana hozir 3 oy ichida mana ho'kizchaga aylanib qolibdi. Buni ham Tyson Fury'dan farqi yo'q. Bu ham demak katta ho'kiz bo'lishidan dalolat beradi. Ko'rib turganingizdek mana ancha tulab ko'rinishlari chiroyli bo'lib vosh mana ko'rib turganingizdek ancha o'zgargan. Mana bu onasi ham
ana ancha ana qizarib, tulab, chiroyli ko'rinishga kelibdi. Demak, endi bizning mollar hammasi o'zi 10 yildan beri toqqa yuradi, bularga toq yoqadi, uy yoqmaydi. Ko'rinishlari yomon emas, ajoyib. Bemalol endi bular uyga borib maqtasak bo'ladi. Biz sayohatimizni davom ettiramiz, keyingi manzilimiz bizni kutyapti. Mana bu ko'rib turganingiz. Bo'ldi, xush kelibsiz. Mana bu ovrek deydilar. Ovrek deb bachchani 40 chillas chiqmas cho'miltirilsa yara bosmaydi, suv ichay deganday. Mana bog'lay uskan. Shundan teri oborib, nima qilib cho'miltirsa yara chiqmaydi badaniga. Yana qanday shifo bag'ishligi bor buni? Buni ayoqlarda nima vanna qilsa davosi bor. Yaralarga davosi bor-da. Allergiyalarga ham davo. Allergiyalarga ham, hamma narsaga davosi bor. Nima allergiya nima qilish kerak endi buni allergiyasi? Buni qaynatiladi-da, yuvintiriladi masiya. Bo'ldi, bundan o'zimizga olamiz hoziroq. Mana oxirgi manzilga yaqinlashib qoldik. Mana hozir oxirgi mana qirda soy ostiga turibmiz. Mana shu ikkinchi mana shu egri yo'llardan yurib manzilga yetib olamiz. Keyingi tasvirimiz aynan uch qabrda oldi bo'ladi. Mana cho'qqini ham orqa tarafiga yetib keldik. Yana 100 yoki 200 metr masofa bosib o'tganimizdan so'ng o'sha cho'qqida bo'lamiz. Mana ko'rib turganingizdek, mana Chorsabz tumanining eng qorli larni ko'rib turibsiz, juda ham baland. Mana biz hali chiqqanimiz eng yuqori nuqtasi deb gapiryapmiz. Mana bu chiqqanimizdan so'ng hali bilib olasiz, undan ham baland cho'qqilar borligini ko'rganingizdan so'ng yana ham yuqoriroqqa chiqqiz, yana ham sayohat qilishtirsiz keladi. Mana biz ham manzilga yaqinlashib qoldik. Mana manzilda yetib olganimizdan so'ng ko'rasiz, ko'rsatmoqchi bo'lgan manzilimizni. Mana bu hozir o'sha cho'qqining orqa tarafi, ya'ni bizga ko'rinmaydigan o'sha baland qorli tog'lar, baland adirlar, mana shu yoqlardan mana jilg'alar oqib keladi. Shuning uchun bu yerlarda suv juda ham mo'l, suv bilan bog'liq muammoning o'zi yo'q. Mana biz hozir eng yuqori cho'qqida turibmiz. Mana ortimizda mana butun bir Chorsabz tumanini ko'rishingiz mumkin. Mana men hozir eng yuqori cho'qqisidan turib qalam chekarkan. Ikkovimiz mana eng yuqori cho'qqidan turib mana selfiyada so'zlarimni aytaman. Mana mana shu yetib keldik. Mana shu bizga ko'rinib turadigan eng yuqori qoyalar bo'ladi. Mana biz mana shuni eng yuqorisida turib hozir mana suhbat olib boryapmiz. Ana endi keng Chorsabz tumanini eng yuqoridan ko'rinishini sizlarga tomosha etaman. Mana
mana ko'rib turganingizdek, asosan mana mana shu uch qabrga kelish uchun shu tutunni tekshirishga chiqishga chiqamiz. Ana undan keyin yana keyingi bizga asosiy manzil bu mana shu uch qabr hisoblanadi. Bu yerga ko'pchilik mana bu kavakka niyat qilib pul tashlaydi. Yana ayrim so'zlarga qaraganda bu qo'lida chiqsa tortib ketadi deb ham aytadi. Lekin hali hech kimni qo'lini tortganini eshitganim yo'q. Shu mana hozir ertalab onam tanga berib shu tanga berib niyat qilasan deganida mana hozir shuni niyat qilib tashlayman. Bu yoqda esa ko'rib turganingizdek mana sizga ertalab boraman degan manzildagi cho'qqaydan. Aziz do'stlar, Hisor tog' tizmasidagi So'qaroti cho'qqisi ustida turibmiz. Bu tog' cho'qqisi Shahrisabz tumanidan qaraganda birinchi ko'rinadigan baland tog' cho'qqisi hisoblanadi. Buning ortida undan ham baland cho'qqilar bo'lsa-da, lekin bu cho'qqi eng baland ko'rinadi. Aslida bunday baland cho'qqilar juda ko'p. Ularning eng balandi Hazrat Sulton ota tog' cho'qqisi hisoblanadi. U ham Hisor tog' tizmasidagi tog'lardan biri. Kelgusida xudo xohlasa Hazrat Sulton ota cho'qqisiga sayohat va ziyorat qilib ko'rsatishga harakat qilamiz. Videoni ko'rayotgan tomoshabinlar professional jurnalist yoki professional tasvirchi emasman, lekin sizlarga yetkazib berishga harakat qildim. Bu batareyalarning zaryadini tejab kam tasvirga olib bordik. Lekin bu galgi sayohatlarimizda batafsil tafsilotlar, ma'lumotlar aytishga harakat qilamiz. Alochi.uz kanalimizga obuna bo'ling, like bosishni unutmang. Tog'lari, mana bu yerlarda ham o'sha o'zimizning kitob mana ko'rib turganingizdek, eng yuqori nuqtada turibman. Ya'ni sizga ertalab tong azonda ko'rsatganim niyat qilib o'tirib, niyat qilib mana shu yerga hozir uch qabrga niyat qilib mana tanga tashlayman hozir mana ko'rib turganingizda. Mana sayohatimizdan yaqinda tanga tashlashga niyat qilib tanga tashlaymiz. Ko'rib turganingizda mana qo'limda mana 100 ming tangalar. Mana ko'pincha bergan mana kam kelsa niyat qilib tanga tashlab bizning niyatini amalga oshirishni tilaydi. Mana tashlayman, mana har bir gapda niyat bildiramiz. Aziz do'stlar, hozir texnik nosozlik, shamol juda ham yuqori bo'lgani sababli so'zlarim eshitilmayapti. Buning uchun sizlarga So'qar ota tog'idan tushib kelganimda nimalar aytganimni ta'kidlab o'taman. Hozir cho'qqilar orasidan chik marmar toshlarga sirpanib tushdik. Taxminan 400 metrdan 20 minutda tushib keldik. Aylanma yo'l bilan tushganimizda 1 soat vaqt ketardi. Biz tavakkal qildik. Arzimagan noto'g'ri sirpanish bilan oyoqni qalsitish yoki jarohatlab olish hech gap emas. Bunda tushib kelishni maslahat bermayman. Aloch.uz kanalimizni kuzatib boring.